Hurmatli mijozlar, sizlarga bugun mana iPhone 12 Pro telefonimizni 256 gigabaytlik ZA regionida ikkala sim karta joylari ham ro'yxatdan o'tgan. Telefonimiz 20 marta zaryadka olgan. Bu telefonimizni 1200 dollarga qilib beramiz. Bu albatta hech qayerda yo'q bunaqa narxdagi telefonlarimiz. Faqat bizning do'konda bo'ladi. Hamda buni 12 oy muddatiga boshiga 200 dollar bersak, 12 oyga necha puldan chiqadi uka? 12 oyga kechikkan kuniga hech qanday penyalarsiz 1 million 435 ming so'mdan chiqarib beramiz. Ha, agarki kimdadir shu 200 dollar pulini ham to'lov qilmasak, boshidan noldan bizga qo'yib beringlar, akalar, necha puldan chiqadi deyilsa, 12 oyga necha puldan chiqadi, uka? Xo'p, 12 oyga yana kechikkan kuniga hech qanday penyalarsiz, ustamalarsiz 1 million 722 ming so'mdan chiqarib beramiz. Hurmatli mijozlar, bu telefon bizda shunaqangi arzon hamda sifatli telefonlarni qilib beramiz. Barcha turdagi telefonlar: Samsung, Redmi, iPhone 25 Ultralargacha hamma telefonlarni sizlarga muddatli to'lov asosida qilib beramiz. Kimga shunaqa telefonlar kerak bo'lsa, barchalaringni Pop Mobile City do'konida kutib qolamiz.